köçüp kelganimizga 92 yil köçüp kelganmiz. Şundan beri su hiç nima yo'q edi kelganimizda. 2 kilometrdan tashib ichardik deb aytdim. 2 kilometrdan tashib ichardik. Su yo'q edi. Mana suvlar keldi. Biz madaniyat mahalla fuqarolarimiz. Allohga shukr. Qiynalib mana kelin bo'lib tushganimizga 8-9 yil bo'ldi. Shundan beri qiynalib suv tashirdik, loylarga botib. Yomg'ir qor yoqqanda qiynalardik, muzlab oyoqlarimiz toyib. Yelkalarimiz uzilib ketdi, suv tashirdik. Allohga shukr. Hukumatimizga rahmat, prezidentimizga rahmat. Hammasiga yordam berganlarga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Suvsiz juda ham qiyin edi. Tashirdik bolalar bilan birga yozda, qishda. Mana hozir hovlimizdan chiqib yotibdi. Mazza qilib bolalarimiz bilan bemalol ishlatyapmiz.